Ganoche, Rafael Personas, Alan Figler, Marius, Mehdi Nebu, Raz Degan ve Jackie Cario. Xavier Bartolo. Bir dakika. Senaryo muallifi ve rejissör Stefan. Kosova. Dragan Milievich, harbiy jinoyatchi. Kod 3, Yuriy Cherkovda. Cenurgar, Maras. Oh, geçirasız.
Arslan Kabır. İyi vaziyet yapsız mı? Ha. Ha. Ne makli yapsız? Yani yaşaradığın narsam kalmadı. Birinci marta Kabul'a gelgeninizi izleyiniz mi? Elbette. Uzur. Sizge karz yevazge satılgen kişiden hakkı sakıda gebir vergendim. Ha. Uşandı menge. Dünyanı uzgertiriş için, tarihini uzgertiriş kereydi yendim, yadımdı. O halde sizge uzumnikini gebir beremen. Onam bir yigitni sevganlar, biroq oila boshqa birovga turmushga chiqishga majbur qilgan. Biz farzandlar ularning xiyonatkorlik isnotini yuvishga urinishlarini ko'rganmiz. Hovliga chiqib, ustalardan benzin quyib, gugurt chaqib yuborgan kunlariga qadar. O'sha kechada yo'q. Opa Maishaning eri shunday ojiz onaning farzandi ekani uchun uni yuzini tilib tashladi. Siz esa o'sha sotib yuborilgan qizcha edingiz. Nega bularni hozir gapiryapsiz? Sizni zaifdan himoya qilish uchun. Zaifni bunga nima daxli bor? U haqda shuncha ma'lumotni qayerdan bilaman? Uni oilasiga sotib yuborilganman. Nega kamera qarshisida yuzingizni ochishga qo'rqmadingiz? Chunki bir-birimizni so'nggi marta ko'rib turibmiz. Nima haqida gapiryapsiz? Elza zaifni hammasidan xabari bor. Kechirasiz, borishim kerak. Mayna, to'xtang, ketmang. Sizga yordam beraman. Iltimos, ketmang. Keting va tariximni o'zgartiring. Aslo qayta ko'rmang. Amin, hozir emas. Ular uyni topishdi. Mayna, qoching. Mayna bilan hoziroq ketishingiz kerak. Kim ular? Meni eshitibsanmi? Jin ursin. Elza, darhol ket. Yaxshi. Yaxshi, kelaver. U ketib qoldi. Uni topish kerak. Buni unut. U xavf ostida. Uyiga boramiz. Buni de. Biz xavf ostidamiz. Amin, ketdik. Shu yerda o'nga. Ege, tezroq. Fransiya maxsus qo'shinlar qarorgohi. Nimalar deyotganingni o'zing tushunyapsanmi? Bunday deya olmasdim. Umuman bo'lishi mumkin emas. Bu vaqtda onam bilan edim. Albatta, qaynonam meni yomon ko'radi. Iltimos, eshikni bunaqa qattiq yopma. Yomon ko'rmaydilar, bor yo'g'i yetilmagan deb hisoblaydilar. Lekin yetilmagan emas. Yana talashadi-ya. Eshikni qattiq yopma. Bu toychoq emas, zanglagan eskari va. Salom. Hali aytmadingmi? Yo'q. Quloq sol. Senga yetilmagandek tuyulmayman. Yetilmagan. Unut. Xo'sh, muammo nimada? Liza birga yashashimizni xohlayapti. Bor yo'q, 5 yildan beri uchrashyapsizlar-ku. Tushunaman. Vaqt juda ham tez o'tyapti. Avval mashinamni sotaman. Keyin labrador olamiz. Undan keyin esa yotoqxonani siyoh rangga bo'yashga to'g'ri keladi. Ana shunday umr davom etadi. Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Qobil, Merinji mehmonxonasi. Nima qilmoqchisan? Elza. Balki biroz xordiq olishing kerakdir. Meni 2 soatdan keyin olib ket. Xanım.
Bu kompas Normandiyadagi halokatda butun bo'limni qutqarib qolgan. Uni joyi muzeyda. Bu sovg'ani hammamiz pul talashib sotib oldik. Tug'ilgan kuning bilan, og'a. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan. Tabriklayman. Tabriklayman. Umid qilamanki, Salimani bizga yordam beradi. Mayina yo'qolgan. Unga yordam bera olmaysan. Uni tashlab qo'ya olmayman. Salimani? Salimani? Bu yerdaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sendan o'tinaman, Salimani, menga yordam ber. Zaif bilan uchrashmoqchiman. Mayinani ham topishim kerak. Zaifni bilmayman. Afsus Elza, boshqa ilojim yo'q edi. Sekin, jam, qochdik. Tuzukmisan? Ha. Tezroq. Nimalar bo'lyapti? Yuzingni berket. Sekin, sekin. Sekin. Otmang. Otmang. Jakni ko'rmadingmi? Ana u yerda. Parij, Elza Kazanovaning tahririyati. Jak tashqi ishlar vaziri qo'ng'iroq qilyapti. Ha, rahmat. Alo, ha, Jak Barikalman. Ha, javob vazir. Alo. Ha. Nimalar bo'lyapti? Bilmayman. Eshitaman. Xo'p, bo'ladi, admiral. Shunday. Hozir kuni Elzani talibanlar o'g'irlab ketishibdi. Parij, Yelisey saroyi. Kechirasiz. Mamlakatning eng boxabar odami bizga nima deya oladi? Zaif, bu eng bashorat qilib bo'lmaydigan ablah. Uni tiriklayin qaytarishimiz shart, tushunarlimi? Uni qayerda ushlab turishgani bizga ma'lum, ha? Ha? Ehtimol Ahmad Zaif uni o'z qishlog'ida ushlab turgandir. U yerda o'zini daxlsiz deb hisoblaydi. Unday bo'lsa, u yerga maxsus qo'shin yuboramiz. Qancha? 60 ta. Qachon? Samolyot havoga ko'tarilib bo'ldi, janob prezident. Afg'oniston Vardak viloyati.
Bildiniz komandir. Büyümlerini geri alıp gelişedi. Kovas. Luca. Avvan Pakistan çekerası Gandaman karargahı. Tik tak. O var o amakini görüyorsunuz mu? Ha. Ha. Hazır onu çıkıp gittik amız. Gittik. Yerdagi qoidalarim juda sodda. Chap va o'ng chegara mavjud. Ajratib turuvchi chiziqdan o'tganini shaxsan o'zim ortga qaytaraman. Shaxsan o'zim. Men bilan qo'llaringizdan olov burkashni va ko'zlaringizdan chaqmoq chaqnatishni tez o'rganib olasizlar. Marius. Yana shu sahrodamiz. Hozir belkurakni bolalarga berishyaptimi? U biz bilan. Nima? Elias. Viktor. Ay Viktor. Baxbaxni bas qil. Xo'jayin keldi, bizni kutyapti. Bu futbolkani qayerdan topding? Senga ham bolalar o'lchami bor? Zo'r, rostdanmi? Ha. Unda ketdik. Bizni kim kutyapti o'zi? Oldi qay. Tuzuk musun? Film UZMP4 stüdyosunda HD formatga o'girildi. Bariga men aybdorman. Senga quloq solishim kerak edi. Qo'rqyapman. Qo'rquvga yengilma. Eshityapsanmi? Qo'rqayotganingni sezdirma. Bizni o'ldirishlari mumkin. Lekin mag'lub etish olmaydi, tushunyapsanmi? Komandir? Kapitan? Komandir? Janoblar, ilg'aganingizdek safimizga yangi mergan qo'shildi. Yangi o'g'otilmagan. Qo'lingda nima keladi? 300 metrdan quyonni o'ldiraman. Qaray. Qotil. Ikkita yangilik bor, yaxshi va yomon. Kamida quyonimiz bor. Yomoni? Asirlar. Pokistondagi tutqunlar hududida. Tug'ilgan kuningni rasvo qilishdi. Yaxshisi, bu razvedka vazifasi. Va nihoyat tomosha emas, haqiqiy ish. Savollar bormi? Albatta.
Elza Kazanov Afg'onistonda ekanimizga qarshimi? Yana savollar. Ha, u chiroylimi? Bilsam bo'ladimi? Otmang, yolvaraman, otmang. Nega mendan intervyu olmadingiz? Agar olganingizda madaniyatliroq bo'lardi. Madaniyatliroq? Siz uchun qobillik jallodman. Afg'on ayollarining eng yomon do'sti. Oxirgi maqolangiz shunday nomlanardi-da? Maynani nima qildingiz? Maynani men nima qildim? Sizni yolg'oningiz Maynani ne ko'yga soldi? Menga kimligingiz ma'lum. Oilangiz, ta'limingiz. Hozir o'zingizga bir qarang. Bu yerda xuddi sayyoh itdek o'tiribsiz. Cambridge'da muvaffaqiyatli 7 yil. Muirzayevning o'g'li. Eng obro'li va kuchli yo'lboshchi. Endi bu yerda men bilan o'tiribsiz. Faqat o'z xohishingizga ko'ra. Demokratiya bilan savdo qilish va xalqimni qaytarish uchun sizni o'z mamlakatimga chaqirganmidim? 12 yashar qizlarni sotgan yaxshiroq. Kamera kimni qo'lida bo'lsa, o'sha savol beradi deb hisoblayman. Aminmanki, keyingi savolim juda ham o'rinli bo'ladi. Xudoga ishonasizmi? Ha, Xudoga ishonaman. Ovoz chiqarib o'qing. Ovoz chiqarib. Buni o'qiy olmayman. Nega qaramayapsan? Menga qara. Tegma. Mana bu to'ng'iz Salimonini olib kel. Bunday qilmay yolvaraman. Yolvaraman. O'limini shirinroq qilamiz. Kerak emas. Kerak emas. Sizdan yolvoraman, bunday qilmang. Bas qiling. Tashuvchi Charles de Gaulle, Pokiston kengligi. Admiral Gezerek, maxsus operatsiyaning boshqaruvchisi. Borganimdan xursandman, komandor. Ruxsat berildi, admiral. Menga ob-havo ma'lumotlari kerak. Uch kunlardan so'ng meni Kovacs bilan bog'la. Bunda
qilmang, yolvaraman. 12 soat o'tgach. Yetar, o'chiring. U aqldan ozgan. Fransuzning kallasini uzilayotganini butun dunyoga to'g'ridan-to'g'ri efirda ko'rsatishlarga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Vazir, odamlaringiz qachon bog'lanishadi? Bir sutkadan keyin. Unda o'yinni yutqazib qo'yish xavfi bor. Unda emas, janob prezident, bizni ham o'z ustunligimiz bor. Endi, hammasini bilasan. Kichkinagina o'zgartirish bor. Muvaffaqiyatli o'tishiga imkoniyatlarimiz qanday? Bunday operatsiyada hech qanday kafolat yo'q, janob prezident. Shuning uchun ham ular o'zgacha. Sizga ruxsat beraman. Tirog'ingacha qurollanib oldingmi? Hazilni yaxshi ko'raman. Nima deding? Hazilni yaxshi ko'raman. Urinib ko'ramiz. Lyuk ochilsa. Birinchi kun. Desantni chiqarish. O'tkiz soniya. O'n soniya. Uch, ikki, bir. Ketdi. Pokiston boshqarilmaydigan hudud. Pokiston, yaxshi kelibsiz. Kerakli nuqtaga chiqishimizga bir soat bor. Mizg'ib olishga ulguramiz. Pokiston, Peshavar. Pokiston maxfiy xizmati. Mulla Zuhan, Talibonlar yetakchisi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu xonadonning aziz mehmoni bo'ling. Kengashni barcha a'zolariga salomlar bo'lsin. Ayolni o'ldirmadi. Og'alarimizdan ko'pchiligi seni ishonchga loyiq emas deb hisoblashyapti. Nimadan norozilar? Yaratganning hukmidan ko'ra shon-shavkating haqida qayg'urayotgan emissan. Kengashni sodiq qilaman. U ayol zaif Londonda o'rgangan iflos fohishalarni eslatadi. Ayollar g'arbning ojiz qismi. Avvalgidek seni romechlarga yo'l qo'yma. Bu ayolni peshonasiga o'lim bitilgan ekan, demak bu Allohning irodasi. Meni hayron qoldirma. Tez ko'payishyapti. Shunchasi qayoqdan paydo bo'ldi? Jim bo'l. Yaxshisi qayerdaliklarni ayt. Tomlarda likopchilar, oynalarda panjaralar. Dam olish uchun zo'r joy. 3 soatda harakat. Nima qilishyapti? Qimirlamang. Otmayman. Ha. Nega? Buning uchun kelmaganmiz. Tushundim. Iltimos inglizcha gapir. Bugungi bu so'zlashuv yetar. Fransiyalik jurnalistni nima qilasiz? Bilmayman. To'g'risi bilmayman. Qani ketdik. Shunda, Elias, biz bilanmisan? Shu yerdaman. Yaxshi. Uch deganimda. Bir. Uch. Toza.
Toza. Toza. Ketdik, ketdik. Kiramiz. Ular shu yerda. Fransiya armiyasi sizlarni olib ketgani keldik. Salom. Elza Kazanova. Amin Taharut. Ogarling. Meni buyruqlarimni bajarasiz. Buyruqlarimni so'zsiz bajarishingiz kerak, tushunarlimi? Ha. Ketadigan vaqt bo'ldi, sezib qolishdi. Ortga. Boshingizni ega oling. Yaxshi mana. Yaxshi. Hamma panaga o'tsan. Har tomondan kelishyapti. Ular hamma yerda. Orqada aloqa. Ortga qaytamiz. Ortga. Elias, ortga. Meni eshitayotgan bo'lsang, ortga. Yo'q, ularni ushlab turaman, keyin sizlarga yetib olaman. Bu yerda nima bo'ldi? Zaif! Zaif! Uni olib ketgan guruh keldi. Ba'zi aslahalarni qoldirib ketishdi. Boshqa yo'lim qolmadi. Boshlanishiga. Menga ham u merganning kallasini olib kelinglar. Hoziroq, olg'a! Boring! Ketdik, ketdik! Yuguringlar! Dam olamiz. Ratsiyalar solingan ikkita sumkani tushirib qo'ydik. Bu zo'r yangilik. Vertolyotlar nima bo'lganda ham keladi. Qo'lingni ko'rsat. U bilan shug'ullandi. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi, qo'rqmang. Endi men bilan yurishingiz kerak. Osonroq bo'lish uchun yuksakka chirmashing. Kelishdikmi? Xo'p. Yaxshi. Polizni bering. Ketdik. Yana ozgina sig'sang, o'zingdan ko'r. Qarsan ortiga berkining tezroq.
Kuzgullar kep kol işte. GPS. 36 şimal, 72 şark. Ularını tağları orkalaylanı ota olamız. Uçuş noktasıyla ulgurmayımız. Halaket mayağı içi. Talibanlar onu hem ilip alışları mümkün. İlip alışken korunadı. Marius ikiniz birincisiz. Hobuladı. Hobuladı. Kayağı git yapmaz. Kiyarot çüntür bir ama. Yordan bir olamam mı? Ha. Kamerayın ve radyastan sen bilen. Kim keliyatkenli bir kara? Yaşı dostlar artır olupta. Jinorson u bilan butun Meksika armiyasi kelyapti-yu. Nimalar qilyapti? Ularni jahlini chiqaryapti. O'ynaymizmi? Hozir emas. Hali erta. Otoch! Negaligini bilmadim, ammo borgan sari tugmani bosish qiyinlashyapti. Qo'lim bormayapti. Menga ruhshunos kerak. Ahvolim chatoq. Chakagingni yopdi. Bas. O bo'ladi, Maris. Yordamlashib yuboraymi? Bog'lamingizni yangilab qo'yish mumkin. Jarohatni tikish kerak. Ha, albatta. Uch nuqtasigacha 22 km. Ho, ana u Gongtepan uchida. Tilingga erk berma, oramizda ayol kishi bor. Kechirasiz, ehtiroslar. Ogohlantirib qo'yay, tikishni unchalik ham ipla olmayman. Tayyor mısınız? Yaxshi mısınız? Hozircha tirikman. Davom et. Halokat signali belgilangan nuqtadan 22 km. Harakatlanyaptimi? Yo'q, joyda turibdi. Yarim soatga qutuldik. Vertolyotlarchi. Ularga aniq nuqta belgilangan. Hammasi joydami? Ha, kechirasiz. 3 kundan beri tus totmadik. Faqat iltimos, uni shoshirma. Bilasizmi, maqolangiz unga tegib ketdi. Urushni tanqid qilish harbiylarga kamdan-kam yoqadi. Seni tikib tashlashdimi? Yaxshi tikarkan. Rostana? O'zim ham kutmagandim. Xulosangiz albatta qiziq. Rahmat. Unga qo'shilaman deganim yo'q. Bu bizning ishimiz, ammo siyosatga aralashmaymiz. Juda qiziyotganga o'xshaydi. Nima bo'lyapti? Taksiyimiz ushlanib qoladi. 10 daqiqalarda shu yerda bo'lishadi. Nima narsa? Evakuatsiya bekor qilinadi. Turing. Bari befoyda yakunlandi. O yerga hech kim kelmadi. Vertolyotlardan biri halokat sababli qo'ngan, bir kishi yaralangan. Asrlarcha. Hozircha ulardan hech qanday xabar yo'q.
İkinci gün. To'xtashni taklif qilaman. U ortiq yura olmaydi. To'xtaymiz. Bir rejangiz bormi? Bir rejamiz yo'q. U nima qiladi? Bilmayman. Lekin bu bizga yoqmasligi aniq. Hoy, kapitan. Viktor. Rahmat. Rahmat. Komandir, endi nima? Nima? Afg'onistonga faqat bitta yo'l olib boradi. U ana u tomonda. Aqldan ozganmisiz? Nima deyishyapti? Bizga sizni olib borish topshirilgan va buni bajaramiz. Tuzukroq fikr bormi? Mangu jimlikdan ko'ra sharafli bir daqiqa afzal. Ularning imkoniyatlari daqiqa sayin yo'qolib bormoqda. Buyruq kelmaguncha qidiruvni davom ettiraveramiz. Hamma shay tursin. Bu yerga qanday kelib qoldingiz? Parashutda. Nima haqida gapirayotganimni tushunib turibsiz. Va nihoyat. Qachon jurnalistlik tuyg'usi uyg'onarkan deb kutayotgandim. Nimani bilmoqchisiz? Maxsus kiyimdagi manqurtlar to'dasiga qanday tushib qolganim nima? Yo'q, buni so'ramayman. Ko'rsangiz-chi, jangchilar orasida daholar yo'q. Sizlarni ham orangizda. Uylanganmisiz? Hozir yo'q. Qahva kerak emasmi? Nima? Buni iloji yo'qligini tushunyapsan-ku. Ulardan shu yerda kutmoqchimisan? Nima qilayotganingni bilasan deb umid qilaman. Men ham. Dovyurak odam ekansiz. Bu dovyuraklikmi? Senga jiddiy aytyapman. Qishloqdagi anavi ayol dovyurak edi. Otilishdan avval yuzini ochdi. Bilasizmi, keyin nima qildi? Ularga kulib qo'ydi. Men nima qildim? Hech nima. Afsuski, bunaqa suhbatlarga unchalik usta emasman. Sabab? Tuzukmisiz? Ha. Uchinchi kun. Tik-tak. Men pana qilib turaman. O ishonchlimi? Nima? Unga ishonsa bo'ladimi yo'qmi?
oilasini talibonlar o'ldirishgan, shu yetarlimi? Ishlatishni bilasanmi? Tushunarli. Rahmat. Bugun nonushta qila olmaymiz. Bizni qo'yib yuborishmaydi. Chunki ular yoqasan. Elsa, qanday qilib uni bunchalik jahlan chiqardingiz? Bu g'urur masalasi. Kechirasiz, tushunmayapman. Sizlarga xalaqit bermoqchi emasman, lekin ular ko'payib ketishyapti. U chekinmaydi. Chunki hayotidan ham ko'proq kerakman. Qancha uzoq bo'lsa shuncha yaxshi. Ahamiyat bermang. Yuring. Olga. Qancha chidash mumkin? Bu ablahlar 3 kundan beri bizni quvishyapti. Qo'shlaman, joningizga tegmadimi? Siz u bilan qoling. O bo'ladi. Oting, oting. Qalib bo'linglar. Yana olg'a. Almashamiz. Bo'laqol. Almashamiz. Oldim. Arxaga qaytinglar. Hujum qiling. Hujumga. Ular shaytonlar. Hamma hujumga dedim. Nega?
Hindu qishloqlari bu ayolni tinchlantiradi. Men eshitdim-a? O'qli. G'arbning ayollari sen o'ylagandan ko'ra kuchliroq. Uni olib kelinglar. Qamma hujumga. To'rtinchi kun. Tamam bo'ldik. Bu yana nima mayna boshchilik? Hatto himoyalana olmaymiz. Nima qilsak ham bizni tanqid qilishadi. O'sha tog'lar orasida biznikilar bo'yin egishmayotganiga ishonaman. Do'stlar mı yoki düşman? Dovon 5 kilometr balandlikda. Bizga sovqat va ba'zi narsalar kerak. Ana u juftlik bu yerda nima qilayotganini kim tushuntirib beradi? Bu juda aqlli qaror. Ularni mehmon do'stlikka chorlashyapti. Biz hatto düşmanga ham rad qilmaymiz. Ana. Keyingi safar sizni bog'lab qo'yaman. Assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum. Salom. Salom. Undan bolalari qayerdaligini so'ra. Yozda talibonlar kelib, zo'rlab barcha bolalarni olib ketishgan. 17 odam. Nega? Madrasada ta'lim olish uchun. Shariat ahkomlarini yurg'izish uchun qaytib kelishadi. Ularni yoqtirishmasligi ajablanarli emas. Xo'sh, mana bunisichi? Yo'q. Bunisini bering. Bu ham yaxshi. Bunda hammasini olamiz. Juda chiroyli. Rahmat. Qarang, men kostyumda. Yerashganini chi? Qo'yil. Qirol. Hay Marius, qalpog'imni ber. Ber deyapman. Menga. Qo'zqorin qalpog'ini menga berchi. Menga ber, menga. Voy, o'zingdan ko'r bo'lmasa. Ola qol do'stim, senga yarashadi. Rahmat. Panaga, berkininglar, tezroq, berkininglar. Hamma berkinsin. Ay, Marius. Panaga o'tinglar dedim. Berkining. Marius! Qo'yib yubor uni, yur! Marius, o'rningdan tur! Bas qil, uni qo'yib yubor! Tinchlan! Balaga! Marius! Tezroq yugur! Shu yerda o'tir! Yo'ldan qoching! Qoching!
Marius uchun ibodat qila olmaysanmi? Bu men uchun sharaf. Beşinci gün. Kan tezroq bo'la qoling. Shoshmang. Shoshmang. Yo'llarimiz bo'linadi. Men qolaman. Qismatimga tog'larda o'lish yozilgan bo'lsa, yaxshisi ular bilan o'laman. Uylarni tanchib chiqing. Tezroq. Tez. Mana bunisini ham. Mana buni. Sizlarni Alloh panohida asrasin. Hayotim asrab qolganingiz uchun rahmat. U bilan boraman. Amin, amin, shoshma. Iltimos qilaman do'stim. Ularni tashlab qo'ya olmaymiz axir. O'zingizdan buyuk jabrdiydalarning yashashingiz shart emas. Odamlar bizga boshpana berishdi. Hammalari o'lib ketishadi. Tupurdim. Mana bu to'g'ri jurnalistni deb Mariusni yo'qotdik. Bu qishloqini deb tavakkal qilmaymiz. Ablah. Unda men uchun ham arzimaydi. To'g'ri ularning yoniga ketyapti. Bas qiling. Luka. Yangi dugonang bilan qolasan. Biz esa qishloqdagilarni qutqaramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib boshimiz osmonga yetdi. Aziz mehmonimiz bo'ling. Mehmonim. Xush kelibsiz. Qani u ayolni qayerga yashirdilaring? Gapir. Ona topinglar. Qizishib ketdim. Uzr so'rayman. Kechiring. Hammani o'ldiring. Har ehtimolga qarshi. To'xta, to'xta, to'xta. Ushla. Buni yaxshi ko'rardi. Marius uchun.
Olg'a. O'q ovozini eshitmadingizmi? Ularni toping. Topinglar. Bo'la qolinglar. Omlar. Ularni topinglar. Qidiring. Jona. Qara turinglar. Ichkariga kiring. Chetga o'ting. Berkining, berkining. Oy, qara, chaqaloq. Olg'a! Bilasanmi, bu ishni sevaman. Yo'q, rostmi? Bola qol. Qolinglar. Qidiringlar. Hursan. Lanet. Viktor yaralandı, qayt yapmaz. Meni ushlab ol. Tor.
yaklaşamaz. Hazır. Diktak. Amin'ni öldürüştü. Almaşamaz. Sizni pana qilib turaman. Eplayman, boravering. Boring. Boring. Qana bor. Bola qol. Lanat. Sekin ol. Miyaka, miyaka. Lanat. Jigit kerak. Og'rig'iga chidab bo'lmayapti. Qo'lingizni mana bu yerga. Ana shu yerga bosing. Qattiqroq. A, tik-tak, ablah. Amin. Ushlay. Qattiqroq. Bardam bo'la olmaydi. Bardam bo'l. Eliasni kutamizmi? Yo'q. Nega yo'q? Jin ursa. Dam olamiz. O'tar. O'tar. Meni tashlab keting. Meni tashlab keting. Seni faqat nafas olmay qo'yganingda tashlab ketaman. Shuning uchun bardam bo'l. Bardamman. Yaxshi. Bu yoqqa keta olmaymiz. Qanday balandlikdamiz? 3800 yoki 900. Qor boshlanyapti. Harorat ham tushib ketyapti. Bu yaxshi emas. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi joyida. Mana joy topish kerak. Viktor, ketdik. Ezi yopinchig'ini olib oladi. Seni issiq joyga olib boramiz. Baqirishni bas qil. Eshityapsanmi? Ketdik. Juda soz. Ketdik. Mana shunday. Oltinchi kun. Unda konvulsiya boshlanyapti. Uni ushlang. Oyoqlarini ushlang. Ushlayapman. Balki morfin qilarmiz. Bo'lmaydi. Uni o'ldirib qo'yish mumkin. Nafasi tiqilyapti. Og'zini ochib turish kerak. Ha, ha, ha. Mana shunday. Hammasi yaxshi, Viktor. Hammasi yaxshi. Bardam bo'l, bardam bo'l. Ana shunday. Nafas ol. Nafas ol. Nafas ol. Bo'la qol. Qani bo'linglar. Ortimdan. Bo'la qol. Bo'la qolinglar. Mana. Thank you.
hammangizni o'ldiraman. Hayvonlar. Tüzük mü sen? Uzak değildim ha. Asasisi kaydettiğiniz. Dikten 9 yıl evvel hatanını yokatken. O bakli borışını cüdeyem haklıyım ben. Damal. Yettinchi kun. Viktor! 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 Tik-tak! Nima qilyapsan? Bizni hech kim topa olmasligini tushunishing uchun yana qancha odamning o'limini ko'rishing kerak. Keyingisi kim bo'ladi? Nima xohlaysan? Bas qiling. Bo'ldi qiling. Bas qiling, yetar. Yetar. Hech kimga quloq solmayapsiz. Shu yerda qolaman. Bolalaringiz bormi? Yo'q. Unda sizni uyga qaytaraman va farzandlaringiz bo'ladi, juda ko'p. Diqqat bilan yashang. Liza farzand kutyapti. Shunday ekan, iltimos, uyga qaytib ayolingizga qarang.
Men ham farzandsizman. Bu taklifmi, kapitan? Yo'q, jiddiy aytayapman. Siz bilan uchrashgan bo'lardim. Ota bo'lamanmi? Ha, qariya. Sakkizinchi kun. Yaxshimisiz? Yordamlashib yubor. Ay, jinursan. Lanati. Shuncha kundan beri nega jim yurganda? Hurmat yuzasidan, shundaymi? Zo'r ayol ekan. Va nihoyat, maqtovlarini eshitmayotgani yomon bo'ldi-da. Qaramang, o'g'irling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi. Viktor o'lim oldidan menga nima deganini bilasanmi? Ishini sevishini aytgan. To'qqizinchi kun. Urush ketayotgan joylarda qanday qilib jurnalist bo'lishadi? Shunchaki mana shunaqa mamlakatni sevib qolishadi. Yaxshisi uni Gollandiyaga o'zgartiring. Nega endi Gollandiya? U yerda dalalar bor. Bu yerga qanday kelib qoldingiz? Bu yerda bo'lmasa Gollandiyada. Gollandiya yaxshiroq. Ha, u yerda dalalari bor. Shirin ekan. Ha, judayam. Sizni italyan restoraniga olib boraman. Bu maxsus joy. Sizga yoqadi. Ular shunaqangi zo'r rozetka tayyorlashadiki. Ajoyib. Oq qo'ziqorlari bilan. Juda mazali. Balki boshqa hayotimizdadir. Uyda emasmiz-ku. Albatta. Bu yerdan qutulib ketamiz. Qo'rqmang. Kelishyapti. Kelishyapti. Kelishyapti.
Luka! Biz takdirimiz hükümdarlar emasmiz. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Yo'q. Olma. Olma. Olma, Luka. Bari shunchalik tez. Yok. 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 Nega Luka? Nega? Çıda. Buldu. İki saat üç kilometre. Songi davonni eslaysizmi? Bu chegara edi.
Afg'onistonga xush kelibsiz. Ehtiyot bo'ling. Desa bo'ladi. Elza, biz siz yakunlashingizga to'g'ri keladi. Nimalar deyapsiz? Sizlarni bu yerda tashlab ketmayman. Bizga bir qarang. Uzoqqa keta olmaymiz. Iltimos oling. Oling. Mana bu kompas. To'g'ri g'arbga qarab yuring. Faqat g'arbga. Tushundingiz, aytsa. Faqat g'arbga. Sizlarni bu yerda tashlab keta olmayman. Yo'q, keta olasiz. Ketasiz. Bunday qila olmayman, kechiring, qila olmayman. Elsa, o'zingiz uchun emas. Boshqalar uchun. Uyga qayting, yoqsa bularni bari befoyda bo'lmay. Edi. Film UZMP4 studiyasida HD formatga o'girildi. Uni zo'r ilintirdimi? Qoyil qilding. Uni yaxshi ko'raman. Yetib boradi.
Yetib boraman. Qaytib kelaman. Bari bekor bo'lmadi. On birinchi kun. İkinci gün. Admiral. Ha. Utrik. Bugün tunda Parijda bo'lasiz. Qobuldan ketmayman. Aql bilan ish qilishingizni so'rayman, axir betobsiz. Ulardan topishmasa uchib ketmayman. Hozir sizni harbiy gospitalga olib borishadi. O'sha yerda shifokorlar ko'rigidan o'tasiz. Harbiy gospitalga. Ularni topish kerak. Kechirasiz, uzr. O'tib ketay. Ha, rahmat. Sizni olib borib qo'yayim. Rahmat. Admiral, nima qilyapsiz? Ozgina aylanib kelamiz. Admiral. Bilaman, janob vazir. Rahmat. Nima uchun sizni men qutqarmadim?
Benjamin, Jonathan va Afg'onistonda halok bo'lgan barcha askarlar hamda butun dunyo bo'ylab o'zining xatarli vazifasini bajarayotgan jurnalistlarga bag'ishlanadi. В память об Бенджамине, Жонатане и всех французских солдатах, павших в Афганистане. Посвящается отважным журналистам, которые рискуют жизнью во всем мире, выполняя свою работу. На русский язык фильм дублирован по заказу компании Top Film Distribution в 2011 году.